Ребята, у нас волшебные очки, смотрите, вот эти очки волшебные. Почему я говорю волшебные? Потому что он сейчас оденет эти очки, мы сейчас нажмем на кнопочку, и ты поплывешь, ладно? Хорошо? Давай, мой хороший, смотри. Я сейчас одену на тебя. Mana mama shu yerda, mana мамин shu yerda ko'radi, xo'p? Mana вот очки. Oyisi mana sehrli очки taqyapmiz, mana волшебные очки. Одели, и сейчас он поплывет, да? Поплывешь? Давай покажешь, да, как мы плаваем? Давай. Ребята, он у меня практически вообще не плавал. Boshqa trener olib o'tganman man bola 100 marta aytaman. Suzmasdi. Mana hozir, xudo xohlasa. Sehrli очки ni berib oladi. Sehrli очки man senga berib yuboraman. Bo'ladimi? Suzib berasan, tushundingmi? Подарка senga shu sehrli очки, xo'pmi? Bo'ladimi? Mana очки otib yubor, o'zing очки ni. Otib yubor yoqqa. Kerak emas очки. Sehrli очки si bor, bu yoqqa. Videoni oyisi o'ldirdi. A bola sehrli очки taqib suzish kerakmi? Mana sehrli очки miz, ha? Давай, boshingni qo'y suvga, давай. 1, 2, 3. Hop. Yana bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, qo'rqma. Hoppa, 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 hoppa. Kel endi bu yoqdan, bu yoqdan. Tayinlan. Men seni ushlab turaman, qo'rqma. Tayyormisan? 1, 2, 3. Bismillah. Ketdi. Boshingni ko'proq qo'y, bu yoqqa. Men yoningdaman, qo'rqma, qo'rqma. Kel bu yoqqa. Ana. Bu yoqqa qo'y. Very good. Tayyormisan? Bu yoqqa suzamiz, xo'pmi? Давай, раз. To'xtab tur. To'xtab tur. Eh. O'girilib qo'rqma. Tayyormisan? 1, 2, 3. Hop. Ana sehrli очки ishladi. Kel bu yoqqa suzindi. Qo'limga suz. Молодец. Endi o zinagacha suzishing kerak. Ребята, qo'yim, to'xtab tur. Zinagacha, xo'pmi? Ko'ryapsanmi zina qayerdaligini? 1, 2, 3. Hop. Ketdi. Zinaga, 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 zinaga. Boshing qo'y, yaxshi, yana. Yana bir marta. Zinagacha. Hop. Yana. Kimga shunaqa sehrli очки lar kerak bo'lsa, o'rtoqlar, kelsanglar, 100 000 so'mdan qilib beramiz.